bilib bilmasdan patvo beradiganlar ko'payib ketdi, shu yaxshi emas debsiz. Shu juda yaxshi gap bo'pti. Hay nima bo'ldi? Biz dehqonlar hozir shundan jafo chekyapmiz. Qanaqa bo'ldi, nima desam? Bittasi deydi, ijaraga yer olib, ekini eksa, chiqqan ekini hammasi harom bo'ladi deb odamlarni boshini aylantiryapti. Nimaga desam, yer Allohniki, Allohning yerini sotib bo'lmaydi. Allohning yerini sotib olib, ekin ekkan odamni ekini hammasi hosili harom bo'ladi. Endi deydi bir vaysaqi vaysab qo'yibdi-da, deylik desang, mani o'zimni sherigim deydi, dehqonchilikni tashab ketdi shu gapdan keyin deydi. Buni qarang endi. Endi ming afsuski o'sha odamning kimligini birov bilmaydi. Yoki aytishmaydi. Shuning uchun bunaqa narsalarga nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Odamlarimiz shunaqa o'zlarini shubhaga soladigan gaplarni, patvolarni eshitsa, ulamolardan, haqiqiy ulamolardan so'rash kerak. Haligi dehqonga o'xshab palonchi aytdi deb dehqonchiligini tashlab boshqaga ketaverish kerak emas. Bu mana palonchi bu gapni aytyapti, shu haqiqat bormi, nima dalili bor deb so'rash kerak.